Yangi O'zbekistonda erkin va farovon yashaylik. Ayni shunday ezgu shior ostida viloyatimiz bo'ylab targ'ibot tadbirlari o'tkazilmoqda. Mamlakatimiz mustaqilligining 30 yilligi munosabati bilan bo'lib o'tayotgan ushbu ma'naviy-ma'rifiy tadbirlardan biri Jarqo'rg'on tumanida ham ko'tarinki kayfiyatda tashkil etildi. Jaloliddin Manguberdini hammangiz bilasiz, ular haqida film ham ishlangan, o'sha yurtini himoyasi uchun kerak bo'lsa jonini fido qilgan yosh o'g'lon sifatida ularni obrazi yaratilgan va Najmiddin Kubro ularni maslahat go'yi bo'lishi bilan birgalikda buyuk bir faylasuf olim bo'lganlar shular aytganki odamzodga juda yuksak baho bergan. Agar sen tafakkur dunyosiga cho'msang, 7 qavat osmonni xayoling tokchasiga joylay olasan. Agar sen xayoling imkoniyatlarini ishga soladigan bo'lsang, 7 qavat zaminni fikring doirasida g'asqidira olasan. Agar sening qalbingda mehr muhabbat jo'sh ursa, ustingdagi to'ningni bechora yolong'ochga yechib berib, o'zingiz yolong'och qolishga qodirsan. Agar seni qalbingda xasislik tuyg'usi, hasad tuyg'usi uyg'onsa, bir dona ushoqni chumolini og'zidagi ushoqni talashib tortishib yeysan. Agar senga imkoniyat bersa, vakolat bersa, xudolikni da'vo qilasan degan gap aytganlar. Bu juda haqiqat. Jarqo'rg'on tumanining 36-chi umumiy o'rta ta'lim maktabida tashkil etilgan ma'naviy-ma'rifiy tadbirda respublikaning fan, ta'lim, madaniyat va san'at namoyandalaridan iborat targ'ibot guruhi a'zolari, tumanning mahalla fuqarolar yig'ini raislari, nuroniylar va o'qituvchilar ishtirok etishdi. Unda so'z olganlar mustaqillik sharofati bilan mamlakatimizda erishilgan yutuqlar, odamlar hayotidagi o'zgarishlar haqida o'z mulohazalarini bildirishdi. Ta'kidlanganidek, mustaqillik atalmish bebaho ne'matning qadr qimmati cheksiz. Avvalo u xalqimizga erkin va ozod hayotni, barchamizga o'zligimizni anglash imkonini berdi. Mana so'zga chiqqan jarqo'rg'onliklarni gaplariga quloq solsangiz, yonib gapiryaptilar. Nima haqida? Ular birinchidan mustaqillik har bir xalqqa berilgan bir baxt ekanligini aytishyapti, chunki 30 yillik yubiley bu. 30 yillik kunlarida mana shunday katta-katta ko'lamdagi gaplarni ham aytsak yarashadi. Mana so'zga chiqqan jarqo'rg'onliklar shularni aytishyapti-da. Muhammadjon aka, mustaqillikka erishish oson bo'lmadi. Lekin mustaqillikni qo'lda ushlab turish ham, mustaqil rivojlanish undan ham qiyin ekan. Nega desak, ular aytishyapti, mustaqilligimizni tortib olishga qaratilgan diniy ekstremistik, terroristik xurujlar qancha bo'lganligini aytishyapti. Ular qanchadan qancha o'g'il qizlarimizni aldab o'z komiga tortib ketganligini aytishyapti. Faxr bilan aytishyaptiki, muhtaram prezidentimizning tashabbuslari bilan Mehr 5 operatsiyasi amalga oshganini aytishyapti. Va buning sabablarini aytishyapti. Agarda bizning yoshlarimiz aldanmagan deydi, yomonlarga aldanmaganda, yomonlarga qo'shilmaganda, adashmaganda unday bo'lmas edi-ku. Demak, xalqimizning ma'naviyati yildan yilga oshib boryapti. Ayniqsa keyingi yillarda amalga oshirilayotgan islohotlar nafaqat mana misol uchun Jarqo'rg'ondagi ulug' bunyodkorlik ishlarida, balki bizning fikrimizda ham o'zgarishlar yasadi. Chunki yangi O'zbekiston degani bu yangi tafakkur degani, yangi milliy g'oya degani. Bu degani bizni yangi yutuqlarga chorlaydigan g'oyalar degani. Demak, bugungi suhbatda shunday xulosaga kelindiki, biz kimningdir, qayerdandir uzatiladigan yordamiga, chetdan beradigan yordamlarga muhtoj emasmiz. Biz o'z baxtimizni o'zimizning qo'limiz bilan yaratgan xalqmiz.
Shuningdek, targ'ibot guruhi a'zolari ko'plab dolzarb mavzularga alohida to'xtalishdi. Jumladan, tinch, osoyishta kunlarning qadriga yetish, befarqlik va loqaytlikka yo'l qo'ymaslik, globallashuv davrida ogohlik bilan tevarak atrofga boqish xalqimizga begona bo'lgan yot g'oyalardan, ayniqsa yosh avlodni avaylash kabi mavzularda so'z bordi. Shoir va yozuvchilar tomonidan mavzuga oid ibratli hikoyalar, samimiy she'rlar o'qildi. Ozam xursandchiligimizdan terimizga sig'may ketyapmiz. Bizning ham yor qo'rg'onimizga bunday aziz mehmonlar kelar ekan-ku. O'zlarining aqli dono fikrlarini aytar ekan-ku. Biz eshitib yanada mamlakatimiz rivojlanishiga yanada hissa qo'shib harakat qilamiz. Yor qo'rg'onda ko'proq mahalla raislari otalar ekan. Bugun shu tadbirda aytdik, otalarga ham kitob bering deb. Otalar ham vaqt ajratib bolalariga kitob olib berayotganligini, o'sha ko'rik tanlovlarda qizlarini pullardan yetalab otalar olib berayotganligini men alohida ta'kidlagan bo'lar edim. Chunki qiz bola o'qisa, albatta butun millat ma'naviyatli bo'ladi. Mana shu narsani sezyapmiz. Tom ma'noda men g'urur bilan aytishim mumkinki, juda katta o'zgarishlar. Kitobga bo'lgan munosabatlar, ma'naviyatga bo'lgan munosabatlar. Albatta, yaxshilikni odamlar yerdan topib olmaydi. Yaxshi odamlardan o'rganadi dedi Chingiz Aytmatov. Haqiqatda mana shunday tadbirlarda Surxon xalqini, ayniqsa pandemiya sharoitida qanchalik mardlik ko'rsatganlarini men aytib o'tdim. Bu or uchun yashaydigan millat. Or uchun yashaydigan elat. Or uchun bolasini tayyorlaydigan bir kelajakda yurtni chovog'oni bo'ladi, polvoni bo'ladi, yurtni posvoni bo'ladi deydigan tarbiyalaydigan juda katta bir ma'naviyati yuksak xalq Surxondaryo xalqi. Men mana shu tadbirlarda ishtirok etib, xalqimizdagi yuksak bir ko'tarinkiligini ko'rib, mana o'rinlardan turib aytishyaptiki, bizani qishlog'imizda bir vaqtlar shu turg'unlik yillarida ikkitagina mashina bo'lardi. Hozir bir yilda o'zida 70 ta mashina olinibdi deyapti. Bu narsalarni guvohi bo'lish, shu yaxshiliklarni gapirish va bu javohiratni bizni davlatimizni O'zbekiston degan katta bir javohirni katta yo'lga chiqqan 3-chi renessansning egalarini tarbiyalayotgan bu yurtga ko'z olaytirganlar, bizni yurtimizga havas bilan, g'araz ko'z bilan qaraydiganlar borligini esdan chiqarmasligimiz haqida ham bu guruhlarda, bu davra suhbatlarida, bu anagi gaplarda gaplashib olyapmiz. Bu davrada gaplashib olyapmiz. Albatta, birinchi o'rin hammamizning maqsadimiz ona O'zbekistonimizni, ozodligimizni, hurriyatni va adolatni himoya qilish. Yoshlarning qalbida vatanga bo'lgan muhabbatni va mana bugun bizga gullar hovlisida o'sgan gullarni bozordan sotib kelgan yo'q. Shu gullarni berayotgan yoshlarni, chiroyli farishtachalarni ko'rib aytamanki, bizni yurtimizga, Surxondaryomizga deymizmi, vodiyimizga, vohamizga deymizmi, ko'z tegmasin. Mana shu bolalar shu baxtini his qilayotganligini o'rnidan turib hali bog'chalarda davlatimiz madhiyasini aytayotganligini, maktablarda men kelajakda vatanni posboni bo'laman, men kelajakda prezidentimizni tan qo'rqchisi bo'laman deb aytayotgan yoshlarni ko'rish albatta biz uchun juda katta baxt. Mana shu yaxshiliklar ko'payaversin, yaxshi davralarimizni safi kengayaversin, biz mana shu saodatli chehralar bilan uchrashaveraylik. Albatta, birinchi navbatda mana shu mahalla raislari bilan ham, mahalla targ'ibotchilari bilan ham va maktablardagi targ'ibotchilar ham bitta vazifasi, yuksak vazifasi xalqni o'rtasida o'sha korrupsiyaga qarshi bo'lgan immunitetni shakllantirish. Va albatta hamma so'zlarimiz Hazrat Navoiyning to xirsi havas xirmani barbod bo'lmas, to nafsi havo qasr baraftod bo'lmas, to zulm mustam joniga bedod bo'lmas, el shod bo'lmas, mamlakat obod bo'lmas degan durdona so'zlarni aytish va mana shu durdona so'zlarni Hazrat Navoiyning she'riyat mulkining sultonini so'zlarini el ichra yoyib, o'sha o'zimizni tanamizda bo'lgan halollik, palagi toza, palagi poklikni asrab qolish haqidagi davra suhbatlarimizning asosiy mavzu bo'ladi. Davra suhbatlarimizning asosiy mavzusi shunga qaratilgan bo'ladi. Tadbir samimiy va do'stona ruhda o'tdi. Uchrashuv davomida jarqo'rg'onlik faol nuroniylar ham so'zga chiqishdi. Ular 30 yil davomida vatanimizda erishilgan muvaffaqiyatlar haqida so'zlab, dorilamon kunlarga shukronalar keltirishdi. Endi bu yerda chaqirganda bir boshqa ta'sirda kelgandim-da.
bir de katta katta artistler geldi, oyun külgü buladı. Bırak bana bu zordur, hizmet kursu artist geldi dediğimde. Biz şimdi kanı oturup, durup, kanı artistlerimizden bu kişiler bana apalarımız kegeneken gürün bu gürün. Bu gürün cüda acayip oldu. Özbekistan'ımızda var hemen yangilikler, yangi şiirler bunu yaptı. Yangi Özbekistan'ımızda erkin fikirler, erkin orada yaşayış bunu yapmak olarak cüda acayip. Biz şimdi kursan buldum. Bundan tashqari ijtimoiy ma'naviy muhit barqarorligini ta'minlash maqsadida har bir nuroniy 5 nafar bolaga murabbiy tamoyili asosida mahallalarda ma'naviy, axloqiy va tarbiyaviy ishlarning samarasi haqida fikr bildirildi. Endi bu yerda Zulfiya opaning she'ri, o'zining aytgan keltirgan misollari, Mavlida opamizning keltirgan misollari juda yoqdi bizga. Endi Surxondaryoning aholisiga bular baho berdi. Bunday aytganda-da. Endi kimlar qanday tushunadi buni? Lekin men o'ylayman, juda yaxshi baho berishdi. Ularga katta rahmat. Madaniy ma'rifiy tadbirlar kunning ikkinchi qismida ham davom ettirildi. Jumladan tumanning markaziy o'yingohida Yangi O'zbekistonda erkin va farovon yashaylik shiori ostida yoshlar festivali bo'lib o'tdi. Dastlab Jarqo'rg'on tuman hokimligi mutasaddilari so'zga chiqib, bu kabi ijodiy uchrashuvlarning ahamiyat haqida to'xtalib, barchani mustaqilligimizning 30 yillik shodiyonasi bilan samimiy muborakbod etishdi. Aziz yoshlar, hurmatli mehmonlar, Oliy Majlis Senati va Qonunchilik palatasi qoshida 350 nafar faol yoshlar ishtirokida yoshlar parlamenti yo'lga qo'yilganligi quvonarli holdir. Hurmatli yurtboshimiz Shavkat Miromonovich Mirziyoyev tomonidan yoshlar bandligini ta'minlash masalasi ustuvor vazifa sifatida belgilab, yoshlar daftari joriy etildi. Tumanda ham har bir ishsiz yosh otaliqqa olinib, ularga amaliy yordam ko'rsatilib kelinmoqda. 2021 yil mamlakatimizda yoshlarni qo'llab-quvvatlash va aholi salomatligini mustahkamlash yili deb e'lon qilinganligi ham tarixiy voqealardan biri desam mubolag'a bo'lmaydi. Shu fursatdan foydalanib, saxovatli tadbirkorlarimizga, ilm, fan, madaniyat va sport sohasi vakillariga, yoshlar ittifoqining faol a'zolariga, barcha tumanimiz yoshlariga hamda poytaxtimizdan tashrif buyurgan respublika targ'ibot guruhi a'zolariga chin qalbimdan o'z minnatdorchiligimni bildiraman. Vatanimiz, el yurtimiz sizlar kabi fidoi va jasur farzandlari bilan hamisha faxrlanadi. Qadrli yoshlar, yangi O'zbekistonni mard va olijanob xalqimiz bilan birgalikda quramiz degan tamoyil asosida bugungi top o'zgarish va islohotlarni yurtimizdagi har bir inson chuqur his qilgan holda siz yoshlarga berilayotgan moddiy va ma'naviy ko'makning qadriga yetish va o'z hayot yo'lingizdan og'ishmay, nurli kelajagimiz sari farovon hayot kechirish yo'lida biz boshlagan ulkan ishlarni davom ettirishga qodir bo'lgan yangi avlod shakllanganligini alohida e'tirof etmoqchiman. Aziz yoshlar, hech qachon unutmang, xalqimiz, vatanimiz sizlarni buyuk ishlaringizni kutmoqda. Shu muqaddas ishonch va mas'uliyatni har tomonlama oqlash, unga munosib bo'lish dunyodagi eng ulug' baxtdir. Shunday baxt, shunday sharaf barchangizga nasib etsin. Sizlarni yoshlar festivali bilan yana bir bor samimiy tabriklab, barchangizga sihat salomatlik, baxt va omad tilayman. Yurtimiz tinch, osmonimiz musaffo, xalqimiz omon bo'lsin. E'tiboringiz uchun tashakkur.
Festival davomida harbiy xizmatchilar tomonidan zamonaviy harbiy texnika va qurol aslahalar ko'rgazmasi, jangovar chiqishlari namoyish etildi. Joyski bu ozod va xor diyorning kelajagi yoshlar qo'lida. Ularni davlatimiz har tomonlama qo'llab-quvvatlamoqda. Yoshlar festivalida ham bu jihat ko'zga tashlandi. Festival doirasida tuman hokimligi tomonidan yoshlar daftariga kiritilgan 90 nafar yoshlarga tikuv mashinalari va boshqa kerakli ish qurollari tantanali topshirildi. Bu e'tibordan yoshlarning quvonchi cheksiz. Ma'lumot o'rinda Jarqo'rg'on tumanida 18 yoshdan 30 yoshgacha bo'lgan yigit-qizlar jami 51076 nafar bo'lib, ulardan 4039 nafar yoshlar daftariga kiritilgan. Davlatimiz mana yoshlarga shuncha sharoit yaratib berganiga kattakon rahmat. Sizlarga ham kattakon rahmat. Shuncha bizni nima qilib chaqirib, mana shu nimaga e'tibor berganlaringiz uchun yoshlarga sizlarga kattakon rahmat aytaman. Bugun biz bugungi bayramda tikuv mashinasini oldik. Bugun buning uchun yurtboshimizga avvalambor katta minnatdorchilik bildiramiz. Nasib bo'lsa endi o'z faoliyatimizda tadbirkorlik sohasida boshlamoqchimiz. Siz avvalambor tikuv mashinasida ishlaganmisiz? Ishlaganman avval. Bugungi quvonchingiz haqida o'rtoqlaringiz. Juda ham xursandman bundan. Prezidentimizga mana shu viloyat tuman hokimimizga kattakon rahmat. Mana shu yoshlarni qo'llab-quvvatlaganligi uchun. Shundan so'ng targ'ibot guruhi vakillarining mulohazalari tinglandi. Ayniqsa O'zbekiston yozuvchilar uyushmasi a'zosi shoira Zulfiya Mo'minova, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan xalq artisti Erkin Komilov kabi elimiz suygan ijodkorlarning vatanparvarlik haqidagi fikrlari yoshlarda katta taassurot qoldirdi. Bolaga kitob bering degan bitta she'r aylanyapti, klip bo'lib. O'sha she'rning muallifi hozir qarshingizda turibdi. Ana artistlar aytganda Jonni ijro nimaydi fonogrammasiz diqqatingizga havola qilamiz. Bolaga kitob bering. Osmonlarda yurganlar, oltin saroy qurganlar, ne beray deb turganlar, bolaga kitob bering. Bola oq qush, oq kaptar, dunyolardan bexabar, yovuzlik topmay xabar. Bolaga kitob bering. Internet degan ajdar, go'h-go'h oqar zahar. Dod demay ruzi mashar, bolaga kitob bering. Igri yo'lga kirmasdan, shayton yo'ldan urmasdan, otadan yuz burmasdan, qo'lini qop qilmasdan, kimdir pichoq bermasdan, bolaga kitob bering. Ko'krak kirib yurganlar, ko'rkam saroy qurganlar, ne beray deb turganlar, bolaga kitob bering.
lisanı tayırlarım, yürekke sayırlarım, avlıyo zot nurlarım, bolege kitap birin, gözlerini açış gerek, gafletten kaçış gerek, kanal çıkazış gerek, bolege kitap birin, dilsiz pul yığış gerek, altını kümüş gerek, maşını alış gerek, samalat alış gerek, hey hey hıdadan korkuş gerek, bolege kitap birin, palapanu, ceyranu, küçük Abu Reyhanu, sizge karab hayranu, bolege kitap birin, Buhari Sarvarım u, Tirmizi Anvarım u, Mahmud Samakşarim u, bolege kitap birin, bigler kebi yürgenler, big saraylar kurgenler, niye veredip türgenler, bolege kitap birin, bolege kitap birin, kitapka uç bolsun u, keskir kılıç bolsun u, yengilmez küç bolsun u, bolege kitap birin, yon ingizge kilsin u, Navoiyni bilsin u, baxtli bola bo'lsin u. Bolaga kitob bering, egri yo'lga kirmasdan, shayton yo'ldan urmasdan, otadan yuz burmasdan, qo'lini qon qilmasdan, kimdir pichoq bermasdan. Bolaga kitob bering, bolaga kitob bering. Bugungi kunda erkin, farovon yaşayatken bana şunu dey, doğrulu aman kunda bana bu tadbirlerini uçuşu Surxondaryoni acayip zahmet geçleri, mihnet geçleri, ziyalileri, sanat yollarının çıkışlarından, şairi yazıcılarının çıkışlarından, bahra alışları bizi hem kuantır yaptı. İlahim, halkımız farovon yaşaş için fakat mihnat kılış gerek. Ongli tefekkürünü işletiş gerek. Köprağı okuş gerek. İşletiş gerek. Mihnat kılış gerek de böyle var. Bana bazı payda hayal getirdi. Adam yaşı ötken sarı kılıngan işleri bozken izlerine kayasın. Kim bilen dost buldun. Kende yumuşları arttırdın. Hoş. Şu gün geçe namayı amalgen nime yazılı yaptı? Ezgü işler yazılı yaptı mı? Ya ki günahları yazılı yaptı mı? Taraziye koyken de taş basıp ketken ketedigen işler yazılı yaptı mı? Bir tefekkür kırıp gelediğin zaman geldi. Çünkü bugünkü zamandan hiç kimin alışka hakkı yok da bilemez. Zaman bu Kudanı atı. Zamanını yamanlaş, Kudanı yamanlaş filan bab beraber. Hürmetli Prezidentimiz bugün günde yaşlarına güde katta kin yol açı veri yaptı. Bu kuliyetken Ali dergahlar, sport kompleksleri kalı verirse şunun için hem yaşlarımızda hazır boks boyunca Jahon chempionlari chiqyapti. Yengil atletika bo'yicha, shaxmat bo'yicha, san'atimizni qolaversa, sportimizni har bir sohasida o'ziga yarasha ajoyib faxrlansa arzigulik insonlar yetishib chiqyapti. Bu hammasi mana shu zamonamizda farovonligidan, zamonamizda erkinligidan. Men bevosita Surxondaryo xalqiga o'zimni bir san'atkor sifatida samimiy minnatdorchiligimni bildiraman. Ularga boqiy umrlar tilayman. Mana bu balolardan ular doim yiroq bo'lsin. Tafakkuri mustahkam bo'lsin. Shijoati baland bo'lsin. Xonadonlarda ro'shnolik, ezgulik hech qachon nari ketmasin. Bayram tadbiri kuy qo'shiqlarga ulanib ketdi. Taniqli san'atkorlar, xushovoz xonandalar tomonidan ijro etilgan kuy qo'shiqlar bayramga o'zgacha shukuh baxsh etdi. Get your
Xulosa o'rnida aytish kerakki, o'tkazilayotgan bunday uchrashuvlar yangi O'zbekistonda erkin va farovon yashayotgan insonlar qalbini mehr va iftixorga to'ldiradi. Vatanga sadoqat bilan xizmat qilishga undaydi.